Xo'p, do'stlar, xayrli kun. Sizlar bilan yana Leyla 23 Aviator prognoz kanalidamiz. Xo'p, o'rtoqlar, YouTube kanalimda bilasizlar, sizlar uchun videolar qo'yib kelinayotgan. Maksimal darajada layk, kommentariyani ayamanglar. Mana shu YouTube kanalimiz 200 tadan oshgandan keyin iloji boricha 200 dollar pullicha tarqatamiz. Telegram kanalimni ссылка sini ko'rsatib o'taman. O'tga ulanib olsanglar, aviator uchun prognozlar berib boraman, o'rtoqlar. Xo'p, bugun bo'lmasam Vobet kontorasida o'ynaymiz. 8 milliondan oshiqroq depozit bo'lgan. Mana shu summamizni ikki dona o'yindan ko'tarishga harakat qilamiz. Ya'ni birinchi o'yinimiz Crash bo'ladi, o'rtoqlar. Crashni 2,54 koeffitsient uchgandan keyin risk qilsa bo'ladi. Давай, risk qilib ko'ramiz. Pastiga ulgurolmay qoldim. 2x ga o'ynamoqchi edim, xolos. Так, imkon darajada 2x ga yetkazsak, shu summani yetadi, do'stlar. Iloji boricha olamiz. Так, 11 million yaxshi, lekin pastini qizilga qo'yganimizda ham уже yo'q, qizil bermas ekan. Так, yana bitta risk qilib ko'ramizmi 2x ga? Pastini agar qizilga qo'yganimizda dedim, lekin qizilga qo'ysangiz 2x dan ham почти pulimiz oshardi ekan-u, lekin odam qo'rqib o'ynaydi-da. Bilib bo'lmaydi qanaqa koeffitsient berishini. Давай, olamiz. Давай, olamiz, yetadi. 16 million balans, почти уже pulimiz 2x bo'ldi. Xo'p, keyingi o'yinimiz 21 ochkosidan bo'ladi, o'rtoqlar. 21 ochkosidan shu summamizni нормальный balansga ko'tarib chiqishga harakat qilamiz. Harakat qilsak, 20 ga yetkazarmiz. Так, опасный o'yin ketdi bu yerda. Так, voy, Peter. Oh. Еще yana bitta. Еще g'alaba, yana bitta pulimiz qaytdi, xolos. Please. Voy, 21 berib qo'ydi. Еще nasib, g'alaba. Yana bitta g'alaba qilib bersa, ketaman уже. Yaxshi. Yomon emas, lekin boshida qo'rqitdi. Yomondan qo'rqitdi. Xo'p, Apple of Fortune'ga 150 mingdan. Qani, ketdik strategiyamiz bo'yicha, o'rtoqlar. Так, birinchisi mag'lubiyat. Birinchi qatordan ikkita ochasizlar. Endi уже догон qilamiz 300 mingga. Birinchi qatordan ikkita, beshinchi qatordan ikkita, ikkinchi qatordan ikkita, o'rtoqlar. Bu easy strategiya. Вообще maza qilib o'ynasanglar bo'ladi. Qo'rqmasdan o'ynasanglar bo'ladi. Yangi akkauntga berib yuborish ehtimolligi ham yuqori bo'ladi. Xo'p, Spin Envinga o'ynab ko'ramiz. 4x ga 500 ming tikaylik. Ketdik bo'lmasam. Xo'p, o'rtoqlar, maksimalniy darajada layk, kommentariyani ayamanglar qo'ldan kelgancha. Xo'p, 10 ga tushdi. Sizlarni поддержка nglardan bizani mana shu YouTube kanalimizni rekka chiqib bersa, misol 200 tadan oshgandan keyin, voy, 200 tadan oshgandan keyin sizlarga chiroyli bir chetalla tarqatib berishga harakat qilamiz. Давай, endi bitta tushib ber. 4x tushib berish qiyin emas-ku. Nimaga qiynayapti? Oy oy oy. Yana bitta tikaman, bermasa, уже chiqaman. Chunki buni maksi 1 million 400 da. Давай, 1 million 400 ga maksga 4x ga tikamiz. Bersa bersin, bermasa chiqamiz уже. Spin Evin ozgina qiynab qo'ydi lekin. Oy, yaxshi, zo'r. Bermasa chiqaman degandim, mandan ham qo'rqib ketdimi, bilmayman. Scratch card o'ynab ko'ramiz. Balansimizdan kelib chiqqan holatda 125 mingdan har to'rtta догон bilan tikib ketaveramiz. Bizga yaxshi, voy, sakkizlari bermadi. Yaxshi koeffitsient berguncha. Xo'p, o'rtoqlar, yangi kontorada o'ynasanglar, misol uchun, qo'rqmasdan pul tikib o'ynasanglar bo'ladi. 24 koeffitsient berdi, вообще gap bo'lishi mumkin emas. Так, yangi kontorada o'ynayotganinglarda, misol uchun, promokod orqali ro'yxatdan o'tib o'ynasanglar, yutuq olish ehtimolliginglar yuqori bo'ladi. Shu narsadan ham e'tibordan chetda qolmanglar. Yana 4 koeffitsient yomon emas. Так, давай. 2 koeffitsiyentlar yaxshi va 2 koeffitsient yetadi. Orqama kattalikda g'alaba oldik, bizga yetadi. Xo'p, Western Slot o'ynab ko'ramiz. Хотя бы shu summamizni bir 25 ga yetkazsak, 2x dan уже oshgan bo'ladi summamiz. Давай, bitta Western Slotdan ham, misol uchun, yaxshiroq koeffitsiyentlarni chaqillab bersa, marra bizaniki deydi. Так, 3 3 million. Так, 3x. Voy, anaqa qilyapmiz. 3xga 1 140 000dan. Так, 1 900 000, 3 800 000. Yana bitta chopqillalarga. San мужик san, man senga ishonaman. Xo'p, 3xga yana qo'shamiz. 1 340 000dan. Yo'q, 2 300 000. 2 300 000. 2x beryapti shu yerda. 11 500 000. Yonma-yo bo'ldi, чётко, o'rtoqlar. Xo'p, balans 30 million, почти 9 millionga yaqin balans depozit qilingan. 30 million yetadi, o'rtoqlar. O'rtoqlar, katta summa bilan o'ynasanglar, mani videomiz boshlanganiga hali bir 7 minut bo'lgani ham yo'q, 6 minutdan oshdi. Iloji boricha, misol uchun, shunaqa katta summa bilan o'ynasanglar, katta balans olib chiqib ketishinglar 100% aniq bo'ladi. Лишь бы azartga kirmagan holatda o'ynashinglarni maslahat beraman. Sizlar bilan Leyla 23 kanalida bo'ldik va biza Vobet kontorasida o'ynadik. Bizani promokodimiz Leyla 23 promokodi. Barcha букмекерский kontoralarga ketadi, o'rtoqlar. Albatta, maksimal darajada kommentariya va layk ham degan umiddaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.